assalomu alaykum aziz obunachilar va bizni har doim kuzatib keladigan aziz yurtdoshlar agar kanalimda yangi bo'lsangiz kanalimga ulanish esingizdan chiqmasin va albatta qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying bu sizga bizni keyingi videoili roliklarimizni o'tkazib yubormasligi uchun yordam beradi azizlar bugun gaplashib o'tadigan mavzuyimiz juda nozik mavzu nozik masala bu jinsiy aloqada og'riq ya'ni jinsiy aloqa payti og'riq kuzatilishi buning sabablari nimada bugun ko'rib chiqamiz azizlar oldindan uzr so'rab qo'ymoqchiman bugungi gaplashib o'tadigan mavzuimiz shu ko'rinishda bo'ladi ya'ni chap tarafda mening rasmim turadi bu yoqda o'zim gaplab turaman hozir shunga majbur bo'lyapman to'g'ri tushunasiz degan umiddaman unda mavzuni boshladik juda qiziqarli mavzu albatta jinsiy aloqada og'riq bo'lishi ko'pincha bu urologik kasalliklarda ko'p kuzatiladi jinsiy aloqada og'riq turlicha nomom bo'lishi mumkin va turli joylarda kuzatiladi masalan bu og'riq qorinning pastki qismida oraliq sohasida yoki tanosil a'zolari ya'ni jinsiy ozolarda kuzatilishi mumkin va albatta chog' sohasini ham esdan chiqarmaslik kerak u yerda ham og'riq kuzatilishi mumkin endi hozir qaysi kasalliklarda jinsiy aloqa payti og'riq bo'lishini eng asosiy sabablarini ko'rib chiqamiz birinchisi bu uretrit keyingisi tanosil gerpesi keyingisi olat uzichkasining kaltaligi va uning yirtilishi keyingisi prostatit prostatit haqida videolar bor ya'ni bizni kanalimizda o'tib ko'rishingiz mumkin prostatit haqida batafsil ma'lumot berilgan keyingisi vezukulit keyingisi olat qiyshiqligi peroni kasalligi peroni kasalligi haqida ham bizni youtube kanalimizda video bor shuni o'tib ko'rishingiz mumkin u yerda batafsil ma'lumot yaxshi tushuntirilgan keyingisi olat jarohati siydik yo'li jarohatlari bularda ham jinsiy aloqa payti og'riq kuzatiladi endi hozir hammasini birma bir ko'rib chiqamiz endi uretritdan boshlaymiz uretrit uretrit bu siydik yo'li shamollashi hisoblanadi siydik yo'li shamollashi uretritda jinsiy aloqada og'riq yagona belgi emas bunda qo'shimcha belgilar ham bo'lishi kerak bular qaysi bular albatta birinchi navbatda tez tez siyish siydik yo'lidan ajralmalar kelishi ko'p hollarda siydik yo'lidan surtma ya'ni mazok olinganda ko'plab bakteriya va liykasitlar topilishi uritritga sabab bo'ladi keyingisi bu ya'ni jinsiy aloqada og'riqga keyingisi sabab tanosil gerpesi ya'ni jinsiy a'zoda gerpes paydo bo'lishi bu degani jinsiy a'zoda yoki shilliq qavatlarda gerpesning pufakcha bo'lib chiqishi va keyinchalik bu pufakchalar vaqt o'tib yorilishi errozaga olib keladi bu esa jinsiy aloqa payti og'riqga sabab bo'ladi ha aytgancha azizlar bizlarni boshqa ijtimoiy tarmoqlarda ham kuzatishingiz mumkin telegram instagram tiktok bularni hammasini ssilkasini opisaniyada videoning tagida qoldiraman bizni kanallarimizga o'tib ulanib tomosha qilishingiz mumkin albatta telegramda yoki instagramda bizga savol yo'llab o'zingizga qiziq bo'lgan savollarga javob olishingiz mumkin albatta shuni ham aytib o'tmoqchiman bizda yana bot bor a, bu botni ssilkasini ham pastda qoldiraman anonim bot bu bot orqali siz o'zingizni qiziqtirgan jinsiy aloqa bo'yicha kasalliklar yoki jinsiy a'zo organlari bo'yicha savollarmi jinsiy hayot bo'yicha qandaydir sizga maslahat yoki savolingiz bo'lsa u yerga yozishingiz mumkin u yerda hamma narsa anonim ravishda olib boriladi Sizning kimligingiz hamma yerda sir saqlanadi o'tib ссылка orqali bizga yozishingiz mumkin bu kasallikning tanassul gerpesining yuqishiga ge sabab jinsiy a'zolarining gigiyenasiga shaxsiy gigiyenaga rioya qilmaslik va pala jinsiy aloqa sabab bo'ladi keyingisi bu olat uzichkasining kaltaligi bunda agar olat uzichkasi kalta bo'lsa jinsiy aloqa payti tortishish va olat uzichkasi sohasida og'riq hissi paydo bo'ladi ba'zi hollarda uдечka uzilib yirtilib ketishi ham mumkin bunda uzdechka kaltaligi yok, bu, yani, yoki yirtilganligi' ko'rinib turadi o'z ko'zingiz bilan ko'rishingiz mumkin bu albatta erkaklarda bo'ladigan holat buni hamma o'zi bilishi mumkin bunda jinsiy a'zo ya'ni olat uchining tagida diska bor shuni ko'rishlari mumkin kaltami yoki uzunmi kalta bo'lsa olat boshi egilib turgan bo'ladi shunga qarab bilishlari mumkin keyingi sabablari bu prostatit va vezikulit prostatit haqida batafsil ma'lumotni tepada chiqadigan hozir tepada chiqadigan ssilka orqali o'tib ko'rishingiz mumkin prostatit bu hozir ozgina ma'lumot berib o'taman prostatit bu prostata bezining yallig'lanishi vezikulit esa albatta bu urug' pufakchasining yallig'lanishi hisoblanadi jinsiy aloqada og'riq prostatit va vezikulit uchun uncha xos emas lekin uchrab turadigan holat odatda og'riq intensivligi jinsiy aloqa va eakulatsiydan keyin kuchayadi eakulyatsiya bu a, sperma ya'ni sperma suyuqligining chiqishi deyiladi endi de, jinsiy aloqada og'riqqa qo'shimcha bu holatda yana qorin paski qismida chog sohasida va oraliqda og'riq kuzatilishi mumkin albatta bular prostatit va vezikulitga xos keyingi sababi bu intersetsial sistit intersetsial sistit fonida jinsiy aloqa paytida og'riq bo'lish asosan ayollarda kuzatiladi qovuq sidik bilan qancha to'la bo'lsa jinsiy aloqa vaqtida og'riq shuncha kuchli bo'ladi bundan tashqari bemorda tez tez yiyish ham kuzatiladi albatta bular hammasi jinsiy aloqada eng ko'p kuzatiladigan ya'ni jinsiy aloqa payti og'riq bo'lishida eng ko'p kuzatiladigan kasalliklar hisoblanadi azizlar hozirgi mavzuimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddamiz bizni qo'llab quvvatlab layk like bosib bizni e, kanalimizga obuna bo'lasiz degan umiddamiz albatta savol takliflaringiz yoki keyingi videolarimiz qanday mavzuda qaysi mavzuda bo'lishini xohlasangiz kommentariyaga yozib qoldirishingiz mumkin albatta o'qib sizga javob yozib yoki ya shu e, mavzu bo'yicha video rolik ishlab kanalimizga joylashimiz mumkin xayr salomat bo'ling sog'ligingizga e'tiborli bo'ling